Referendum o'tkazish tartibi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 9-chi moddasida ko'rsatib o'tilgan. Referendum lotincha bildirilishi kerak bo'lgan degan ma'noni anglatadi. Ya'ni umummilliy, hududiy yoki mahalliy ahamiyatga ega bo'lgan eng muhim masalalar bo'yicha ovoz berishda fuqarolarning o'z xohish irodasini umumiy, teng va to'g'ridan-to'g'ri bildirilishi asosida yashirin ovoz berish yo'li bilan o'tkaziladi. Referendumning saylovlardan farqi shundaki, biror bir lavozimga nomzod yoki nomzodlar ro'yxati uchun ovoz berilmaydi. Unda qonun, qonun loyihasi, konstitutsiya, konstitutsiya tuzatishlar kiritish, xalqaro maqomga taalluqli yoki ichki siyosatga oid biror bir savol qo'yiladi. Bugungi kunga qadar O'zbekistonda 3 marotaba referendum o'tkazilgan. O'zbekiston Respublikasining yangilanayotgan konstitutsiyasi moddalar soni amaldagi moddalar sonidan ko'ra ko'paygan. Ya'ni amalda 128 ta moddadan iborat bo'lsa, yangilanayotgan konstitutsiyada 155 tagi. Bundan tashqari normalar 275 tadan 434 tagi ko'paytirilmoqda. Ya'ni umumiy qilib aytadigan bo'lsak, matn 65% ga o'zgartirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi asosiy qonun hisoblanadi. Konstitutsiyaning o'zgartirilishiga befarq bo'lmang.